Buxoro shahrida yashovchi Anna Sedak ikkinchi guruh nogironi. Qaramog'ida 8 yoshli nogiron farzandi bor. Temir daftar ro'yxatiga olingan hamyurtimiz bugun ham moddiy ham tibbiy ko'makka muhtoj. Kun sayin sog'ligi yomonlashib borayotgan Anna o'z hududidagi oilaviy poliklinika xizmatidan qoniqmayapti. Yarim yil avval sog'ligim yomonlasha boshladi. Oyoqlarim shishib, yura olmay qoldim. Poliklinikaga murojaat qilganimda shifokorlar ko'p hollarda o'z vaqtida kelishmaydi. Anna istiqomat qilayotgan xonadonda bir necha yil oldin hokimlik ko'magida joriy ta'mirlash ishlari boshlangan edi. Biroq ta'mir ishlari negadir nihoyasiga yetkazilmay qolib ketgan. Nogironlik nafaqasiga kun ko'rayotgan oilaning esa xonadonni ta'mirlashga imkoniyati yo'q. O'sha paytda xonalarimizni ta'mirlashdi, lekin ichki va tashqi eshiklarni almashtirish ishlari bajarilmay qolib ketdi. Kirish eshigim juda eskirib ketgan. Qishda yelvizga kirib, rosa qiynaldik. Anna yordam so'rab O'zbekiston Respublikasi prezidentining Buxoro shahridagi Xalq qabulxonasiga murojaat qildi. Qabulxona mas'ullari Anna Sedakning murojaatini qisqa muddatda ko'rib chiqishdi va amaliy yordam berish imkoniyatini izladi. Homiylar yordami bilan xonadonda chala qolgan ta'mirlash ishlari boshlandi. Kirish eshiklari yangilandi. Hududiy poliklinika shifokorlari biriktirilib, uning sog'lig'i doimiy nazoratga olindi. Oilaga zarur oziq-ovqat mahsulotlari yetkazildi. Хорошо, помогай. Bundan 2 kun avval murojaat qilgan fuqaromizning xonadoni borib o'rganildi va homiylar biriktirilib, aniqlangan muammolarni bartaraf etish boshlandi. Bugungi kunda Buxoro shahrida xonadon-xonadon yurib, aholining muammolarini o'rganishda davom etilmoqda. Har bir ehtiyojmand yurtdoshimizga ko'rsatilayotgan amaliy yordam yurtimizda amalda bo'lgan kuchli ijtimoiy himoyaning ifodasidir. Demakki, mamlakatimizda hech bir inson e'tibordan chetda qolmaydi. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxorodan.